Duxkontrni kotel o'rnatyapmiz. Hozircha hammasi yaxshi. O'zimiz baho berib qo'yasizlar. Yo'qdan boshladik. Soatimiz soat 8 dan oshib qoldi. Bu yoqda radiatorlar bor. Bu yoqda bunday o'rnatganmiz. 180 liklar. Hozir oxirgi tochkalar qoldi. Bratamni deydi. Mana bunaqa. Issiq bo'lish kerak-da qisqasi. Bu yoqda o'ynalar bor. Katta ustamanman. Shu ozgina qoldi, bitiramiz. Bratam. Ish ko'p lekin hali.